ishendim, taslim bo'ldim, iymon etdim, yuzimni sana o'tuladim. Sening men bilan qalbim o'ttirsida o'rin tutganligingni bildim. O'zimni aldashdan saqlaganmi sendursan. Men sening qulingman, sana tayinman. İşenginimmi faqat seninle ilmingdandir. Ayet avatib, gumonlarimni tozalab, qalbimga qoyillik berguchi sendursan. Sen hidoyatingni marhamat etmasang, qalblar qandoq muxotirjam bo'lsin. Sen aminlik va omonlik bermasang, kimmi o'shanganidan amin bo'lsin. Baladan amin, ofatdan yiroq qil. Turmushdan xushallik, do'zaxdan omonlik ber menga ey mu'min Rabbim. Qayg'udan yiroq, alamdan uzoq qil. Havas tuzaqlardan saqlab, fojiani yiroq qil menga ey mu'min. Nafsimning changilig'i tashlab etmagan meni. Shundoq mu'min ayligingki, iymon nurim jahannamning yolqinini o'chirsin. Shundoq ishonguvchilardan qilg'inki, nadomatlarim meni sen tarafga yondirsin.